Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Komil Kesh kanali. Bugungi video roligimiz Triska nomli baliq 15 kilolik baliqni suv ichib ko'rib chiqamiz. Suyaksiz, qiltiqsiz qilib suyish 15 kilolik baliq. Ko'ramiz, qani qanday suyiladi? Go'sht qanaqa ko'rinadi? Marhamat, sizlar bilan Komil Kesh. Yangi kuzatuvchilar bo'lsa, podpisatsiya qilib, like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Qani ketdik. Kulağı Sıntayı Abi 15 kilo bu lan. Katta katta. Yani suya ajratib ko'ryapti. Bo'l Aşı zor çıktı benim. Suya kalmadım. Suya tutsun da suya tutsun. Sen at. Ya bir eski güzel olmalı. Okay. Don't forget.